مع السلامة عليكم أستاذ. وعليكم السلام. ممكن ما سؤال بريدة؟ بما معنى اسم عبد القاهر. كم اسمي؟ اسم عبد القاهر. عبد الغفار. اها عبد الغفار ايش تمام. فاميليام خيار سودا. Sizi o'qishingizda 7-chi, 8-chi kurs o'sha dasturlaringizda o'qigan edik Allah razı olsun. birga akamlar bilan. Ancha muncha narsa o'rgandik, rahmat kattakon. Hozir savolim bor edi. Bizi obi hayot deb nomlangan mineral suvlar ishlab chiqaryapmiz. Zor. Yangi brend. Shu bo'yicha nima etaplardan o'tishimiz kerak, qaysi reklamalarni nima deydi ketma-ketligini tuzib olsam bo'ladi, o'shanga agar ozgina razbor qilib bersangiz yoki fikrlaringiz bo'lsa aytib bersangiz, maslahat olmoqchi edim ochig'i. Qiladigan ish ko'pu, lekin biz hozir bugungi mavzuga oid qismini gaplashsak, Aha, marhamat. brend nuqtai nazaridan obu hayot brend nuqtai nazaridan bitta so'zni ayting, qaysi so'z bilan assotsiatsiya qilgan bo'lasiz? Ya'ni bitta so'z deganda qarang, mana yana bir marta eslataman. Bitta so'z deganda bu aytaylik, mana biz bilamiz Volvo avtomobil. Qaysi so'z Volvo avtomobil? Bu xavfsizlik misol uchun, yoki KitKat, KitKat shokolad. Qaysi so'z tanaffus so'zi bilan, ham reklama KitKat deganda tanaffus so'z, yoki snickersa bitta so'z deganda snickersda ochlik, qorni och bo'lganda yeydigan shokolad deb o'zini pozitsionirovani qiladi. Ya'ni shu bitta so'z nima sizda? Bitta so'z. Hop, manda bitta so'z emas, tabiiy hazm formulasi deb yozganman. Topgansiz. Shunday zo'r. Tabiiy hazm formulasi, teri takrorlanmas mineral. Zo'r. Endi bu so'zni o'zingizcha aql bilan topgansiz-ku, quloq bilan topganmisiz, aql bilanmi? Buni bosh qismi aql bilan topildi. Zo'r. Uzr, quloq bilan topildi bosh qismi, ya'ni tabiiy hazm formulasi degan joyi quloq bilan topildi. Takrorlanmas mineral so'zi kak brendini va mana shu kak umumiy biznesni himoyasi uchun ham kak ishlatsa bo'ladigan slogan deb o'yladim. Yo, zo'r. Ya'ni sizda bitta so'z, asosiy so'z hazm qilish ekanda, to'g'rimi? Ha, shunday, xuddi shunday. McDonald's sog'liqqa yo'naltirilgan oziq-ovqatmi? Ya'ni restoranmi? Magnus sog'liqqa yo'naltirilmagan, manimcha. Lekin chempion o'zini sohasida. Na, chempion. Coca-Cola ham chempion sohasida. Sog'liqqa yo'naltirilganmi? Yo'q, yo'q, yo'naltirilmagan. Agar siz o'ylayapsiz, sog'liqqa yo'naltirilgan segment katta deb. Chunki mani fikrim shu bozor audit qilib chiqqanimda mineral suvlarni asosan o'sha gazli suvlarni o'rniga alternativ sifatida ichadigan qatlam, keyin o'sha hazmda muammosi bor qatlamlar, keyin xullas sog'lom turmush tarzini tanlaydigan qatlam ko'proq mineral suv ichar ekan. Zo'r. Demak 50 plus, to'g'rimi? Yo'q. 50 dan oshiq, 50 70 plus desa ham bo'lsa kerak deb o'ylayman. Chunki bu analizlarni o'zi kak so'rab ham tashkil ana qilib chiqdi, ya'ni o'sha farm yo'nalishidan surishtirdim va bu yo'nal bunga ko'proq yordam bergan do'stimiz shu o'zingiz tavsiya etganingizdek chat GPT'dan foydalangan holda, qayta qayta foydalangan holda. Arzon xodimimiz, 20 dollarlik xodimimiz. Da, do'stimiz desa ham bo'ladi, hozir har kun foydalanamiz. Nechi hajm qancha anaqada, bozor hajmi nechi million litr? Aynan shu segmentingizda. Mana butun suv segmenti adashmasam bir 500 million litr atrofida bo'lsa kerak, butun suv segmenti. Sizniki nechi million litr? Hop, bizaniki yangi bo'lganligi uchun hali manda konkretni bu bo'yicha analiz yo'q, ustoz. Sizda aniq analiz bo'lishi kerak, chunki raqamlar bor, ochiq. Men o'ylayman, любой suvchi bilan gaplashsangiz sizga yoritib beradi. Men bilgan ma'lumotim plus minus adashishim mumkin, hozir esimda yo'q. Ya'ni aniq ma'lumotim ham bor edi, hozir просто qayerdadir xotiramdan chiqib ketgan bo'lishi mumkin. Raqamda qisman bir 500 million litr deb qabul qiling. 500 million litr bo'lsa yarmini taxminan gidrolayz qiladida. Ha, xuddi shunday. Sizning segmentingiz 1 million ham chiqmaslik ehtimoli katta deb o'ylayman. Chunki bu juda uzoq segment. 1 million segment ichida haligi Barjomini o'zbekchasi bordi, nima edi? Chortoqmi? Chortoq. Men o'ylayman 1 millionni bilmayman, 800 mingini balkim chortoq egallagandir, balkim, endi man aniq bir raqamini bilmayman, bu yog'i chuqurlashmayman. Bo'lishi mumkin. Bu degani sizga
200 minlik bozor qovatdi. 200 minlik bozorni siz bilan obu hayotga o'xshagan mesni 200 ta hali ishlab chiqaruvchi ishlaydi. Kurashadi. Degani sizga hozir 100 ming qovatdi. 100 ming degani oyiga 8 ming degani. Bu degani kuniga 266 ta butilka sotadigan biznes qovatdi sizga. Qiziqmi bu segment? Tushunarli. Endi ochig'i o'sha bitta chortoni bozorini o'rganib chiqqanman. Bitta chortoni bozori, lekin bu Qancha? yerda zoom bo'lganligi uchun ochiq aytolmayman. Lekin chortoni bozori o'sha gidrolayflardan aytganingizdek albatta kam, lekin mineral suvlar bozori va shishali suvlar bozori uchun juda ham yuqori. Oddiy misol Toshkentni ayta olaman. Toshkentni objemi bir oyda 100 ta furadan baland. Shishali 0,5 bo'yicha. 100 fura degani taxminan 24 tonna. To'g'rimi? 20 tonna, 20 tonna hisoblasa bo'ladi. Hop, 20 tonna ko'paytiramiz. 2 ga 0,5 to'g'rimi? Ko'paytiramiz 10. 400. 400 ming butilka bo'ldim taxminan. 400 ml bo'ldim Shunaqa. taxminan. Ha, plus minus. Balki adashib to'xtatdir. 400 ml. Anaqa. Kam emasmi deyapmanda? 400 mingni sizniki, agar butun bozor 400 bo'lsa, 10% egallash katta narsada. Hozir zo'r bo'lsangiz 40 mingda bu. 40 ming bilmadim. Ko'rishingiz kerak. Qanchalik qiziq bozor yo'q. Mayli, buni o'rganib ko'ring. Bo'ladi. Juda o'zga joyga ketyapsiz. Endi chortoq qanaqa yutmoqchisiz? Sizda chortoqdan men misol uchun chortoq ichaman agar hazm qilishda problema bo'lsa. Demak, obu hayot kerak. Hop. Bu men uchun, manda bor ma'lumot, hali buni ommaga yetkazishim kerak, ya'ni bu bo'yicha o'sha uznavanс bo'yicha ishlashimiz kerak ekan. Lekin manda realniy ma'lumot, bizadagi skvajnyakka, bizadagi o'sha skvajnyagimizni minerali shundan iboratki, ishqori kuchliroq suv chiqadi, ya'ni o'sha hazmga oldindan kuchli bo'lgan suv chiqadi oldin. Shu bo'yicha sezilarli darajada rezultat beryapti. Shuni nima deydi, bir 100 dan oshiq dilerlarga va 100 dan oshiq iste'molchilarga berib ko'rdik, laboratoriyalarda tekshirtirib ko'rdim. O'shandan keyin rostdan ishqori kuchli bo'lgandan keyin bu biznesga kirishga qaror qildik, keyin zavod qilganmiz. Tushundim. Tushundim. Qarang, mana bekorman slaydni chiqarib qo'ymadim hozir. Sizda voqea bo'lishi kerak, storytelling bo'lishi kerak. Storytelling qilolsangiz, keyin siz odam miyasiga kirishni boshlaysiz. Prosta obu hayot hech nima bermaydi sizga. Sizni hozir birinchi vazifangiz uznavaymasi oshirish. Uznavaymasi oshirishni eng asosiy instrumentlari storytelling qilish, ya'ni qaysidir voqealarga bog'lash. Mana misol uchun Coca-Cola yengilda ichilish uchun nima qiladi? Oila davrasidagi videolarni voqealab chiqarishni boshlaydi, Yo, shunaqa. yo, yo, yo. Asosiy katta instrumenti nima? Yengilda Coca-Cola stolingizda bo'lish uchun. Qorbobo bilan qanaqa voqea o'sha. Ko'p ko'p furalarni qo'yadi. Yengil, yengildagi anaqa bayramona o'sha qorbobo, ya'ni qizil furalar shunaqa. Yo, ha, yashay, mana qizil furalarda, ya'ni qizil furalar prosta shahar aylanib yuradi. Da. Ya'ni nima bilan bog'lavotdi Coca-Cola o'zini? Ya'ni Coca-Cola va yengil bitta narsada bog'lavotdi. Miyamiz nima bilandir bog'lash kerakda siz anaqangiz. Mana obu hayotni nima bilandir bog'lash kerak, voqea bilan bog'lash kerak. Mana misol uchun oddiy bitta case keltiraman. Takoy mana misol uchun Malevich degan rassom bor, bilsanglar. Malevichni Черный kvadrat degan kartinasi bor, surati bor. Черный kvadrat ko'rganmisizlar? Eshitgan edim. Черный kvadrat, endi mana takoy oddiyroq qilib chizaman. Qop qora, bu endi oq bo'lmaydi. Qop qora, mana mana shunaqa kartinka. Bo'ldi, qop qora. Men 4 yoshli qizim ham shu narsani chizish biladi. Lekin Malevich chizgani 60 milliondan 80 million dollargacha turadi hozir bozorda. Qop qora narsa, boshqa nima yo'q. Siz kolleksioner bo'lsangiz 60 million berishga tayyormisiz dollarda? Yo'q. Nimaga? Chunki men prosta черный kvadrat deyapman. Ayni qaysi kolleksionersiz, milliarder insonsiz. Endi men sizni hozir 60 million uchun 60 millioningiz cho'nchagidan chiqazaman. Qarang. Aslida 19-chi asrlarda, 19-chi, ya'ni 20-chi asr boshlarigacha, 19-chi asrda mana Van Gog paytlarida butun tendensiya rassomchilik nimani atrofida bo'lgan? Rassomchilik
ekspressionizm atrofida bo'lgan, ya'ni har xil kraskalarda mana bunda sepib boshqa qilib tushunarsiz abstraksiyalar chizilgan bo'lgan butun dunyoda rassomchilikda. Va 20 asr boshlarida rassomchilik tendensiyasi o'zgargan va rassomchilik nimaga o'tdi? Geometrik figuralarga o'tdi. Mana kvadrat, kvadrat, uchburchak, qanaqadir mana krest o'xshagan narsalarga o'tyapti. Ya'ni dumaloq doiraga o'tyapti. Ya'ni aslida cho'rni kvadrat bu cho'rni kvadrat emas. Aslida bu zamon o'zgardini belgisi, simvol. Bu simvol. Siz uyingizga osib qo'ysangiz, siz har safar ko'rganingizda to'xta, bu zamon ham qachondir o'zgaradi. Shunga yetib borishingiz kerak. Nechi pul berishga tayyorsiz? Voqelik haqida xabar. Narxosh sal tushundim, sal pal narxoshdi. Yashang. Tushunyapsizmi? Obu hayot, obu hayot. Bu suv, foydali suv. Zo'r. Barakasini ko'rsanmi? Voqe yo'q. Bog'lang. Hop. Значит, ustoz, men agar belgilasam bo'lar ekan, anu obu hayotni 1970 yilda skvajnaga ochilgan o'zi. Biz aynan olgan skvajnagimiz 1970 yilda ochilgan. Hop. Va 1974 yilda, adashmasam 1-2 yil adashib ketmayotgan bo'lsam, o'sha Farg'ona viloyati Oltiariq tumanida Qiziltepa degan o'sha qishloqda sihatgoh ochilgan, sanatoriya. Aynan mana shu skvajnak atrofida, ya'ni lichebniy suv bo'lganligi uchun. To'xtang, to'xtang, to'xtang. Siz anu kinoni chiroyliroq aytib bering. 70 yilda ochilgan, 74 yilda sanatoriya qurildi. To'xtang, 70 yilda ochilganida bir mashhur bir inson o'sha yerdan просто quduqdan ichib ko'rganida suvni, o'zi onkologiyada 2-chi darajali diagnoz qo'yishgandi, sog'ayib ketdi. Keyin ikkita qo'shnisiga yetuvdi. Ikkita qo'shnisi ham shunaqa palatada birga yotgan ikkita qo'shnisi bor edi, u ham palatadoshiga beruvdi, ular ham zo'rib ketdi. Keyin ye deb butun SSRdan olimlar keldi, butun SSRdan olimlar kelib o'rganib gastroenterologlar o'sha yerda gastroenterologiyani SSRdagi markazini ochish loyihasini qildi va 4 yil ichida eng krutoy gastroenterologlar butun SSRdan kelib ustida turib shu texnologiyalarni atrobotka qilib shuni atrofida oshqozon kasal insonlar kelib davolanib ketadigan markaz qildi. Hattoki Brejnev o'zi kelib ochilishda kelib ketgan. Faqat yolg'on aralashish kerak emas, bu tema prosta. Istoriya qilib aytishingiz kerakda. Bu o'sha obu hayotmi deyishim kerak. Obu hayot bo'ladi-da. Zo'r tushundim. Zo'r tushundim. Kattakon rahmat. Ko'p qolganlarni ham vaqtini olmang ustoz, baraka toping, chunki bitta o'zi buni hozir hazm qilishim kerak ochig'i, tushuntirgan narsangizni. Obu hayot ichsangiz yaxshi hazm bo'ladi. Kattakon rahmat. Ertaga ofisingizga yetkazamiz inshaalloh. Qarang, qarang, qarang. Hazm so'zini hozir bitta kelib qoldi-da kez. Любой reklamada hazm bittasi kelib hazillashib qo'yadi-da. Ikkinchisi tushunmaydi, u menga qara, hazilni ham hazm qilolmaysan, man senga obu hayot. Keyin sizni hazm so'zi bilan bog'lashingiz kerakda. Misol uchun kimdir student darsda o'tiribdi, dars tushunmayaptida, bitta oddiy matematika formulasini hazm qilolmayapsan, man senga obu hayot. Bog'lab tashlang hazm so'zi bilan obu hayotni. Malats, ustoz, kattakon rahmat. Juda ham qimmat tavsiya bo'ldi. Tekinga yetvordingiz qimmat tavsiyani. Alloh razi bo'lsin. Xo'p, bizning vaqtimiz bo'lib qoldi. Keyingi uchrashuvlarimiz bor. Hammaga kattakon rahmat. Alloh razi bo'lsin. Xudo xolasi yana qanaqadir mavzularni yoritish bo'yicha takliflar bo'lsa, yozsanglar, u ham bir haftacha oldin e'lon qilib qo'yamiz, tayyorlanib, keyin mana shunaqa razbor qilsak, menimcha hammaga manfaatli bo'ladi. Sog' bo'linglar. Rahmat kattakon. Rahmat.